Buyuk shaxslarning buyuk onalari. Mamlakatda xizmat ko'rsatgan arbob Arslanbek Muhammedo'g'li Markaziy kommunikatsiyalar xizmatida tashkil qilingan brifingda shu nomdagi kitobni taqdim qildi. Asar millionlar taqdiriga ta'sir ko'rsatgan shaxs bo'lib yetishgan farzandlarni tarbiyalagan ayollar hayoti haqidagi hikoyalarga asoslangan. Muallif Qozog'istonda va boshqa davlatlarda tug'ilgan taniqli siyosatchilar, sportchilar va boshqa tarixiy shaxslar onalari taqdirini to'plashga muvaffaq bo'lgan. Qozog'iston birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev, Vladimir Putin, amerikalik kashfiyotchi Thomas Edison va boshqa taniqli shaxslar volidalari haqida ko'p narsa bilib olasiz. Asar Almatada hozircha 2000 nusxada chop etildi. Больше стимулировать, действительно, чтобы мы могли через образ выдающейся личности показать образ матери. Yaxshi turtki beradi. Biz buyuk shaxslar timsoli orqali ularning onalari qiyofasini ko'rsatib bera oldik. Chunki ularning hammasi aslida oddiy odamlar bo'lgan, murakkab sharoitlarda yashagan. Masalan, Albert Einstein gapirishi ham qiyin bo'lgan. Faqat farzandini ehtiyot qilgan, uni o'qib o'rganishga, ilgarilashga ruhlantirgan ona tufayligina bugungi kunda Einstein jahonga mashhur simo. Дитя всё время внушал, что ты должен учиться, двигаться вперёд, и, конечно, сейчас Альберт Эйнштейн это мировая слава. Эту книгу я бы, наверное, рекомендовала читать мамам, и будущим, и настоящим. Когда читаешь истории... Бу китапны барча оналар албатта оқшы зарур деп ойлайман болачак оналар хам. Бен Карсон, Мухаммад Али, Томас Эдисон, Менделеев, Ататурк, Шарль де Голль хайотыны кузаткянымызда тарбиялаш сөзінің маносыны түшініп етамыз. О, инсан озагина озықлантырыштик түйіләді. Асар дүнияны көпроқ еркеклер башқарышы, уларни исе айоллар шакеллантырышыны көрсатады. Наверное, безусловно, этим миром правят мужчины, но создают этих мужчин все-таки женщины.